Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yo'l xo'jaligi tizimini isloh qilish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Har bir narsa taqqoslanganda ko'z oldimizda yorqinroq namoyon bo'ladi. Kecha sizning, bizning, mahallangizning yo'llari qanday edi-yu, bugun qanday? Talab va ehtiyojlar har kuni o'zgarib borayotgan bugungi zamonda bu borada qanday muammolar bor? Qanday vazifalar bor? Umuman, yo'l mavzusi bu borada avvalo odamlar uchun sharoit yaratish masalasi davlat rahbarining doimiy e'tiborida. Ayniqsa hududlarga tashriflarda prezident albatta bu boradagi real vaziyat bilan muntazam qiziqib boradi. Shuningdek, davlat rahbari sohaning mas'ullari va barcha mutasaddi rahbarlarning faoliyatiga nisbatan jiddiy talablarni qo'yib kelmoqda. Davlatimiz rahbari yig'ilishda yo'l sohasidagi tizimli muammolarni sanab o'tdi va ularni samarali hal etish bo'yicha muhim vazifalarga alohida e'tibor qaratdi. Yo'l deganimiz bu iqtisodiyotni barqarorligi. Yo'l deganimiz odamlarni kayfiyatiga yo salbiy yo ijobiy ta'sir qiladi. So'nggi 6 yilda yo'llarni qurish va ta'mirlashga ajratilgan mablag'lar 3 karra oshdi. Agar 2017 yilda 3 trillion so'm bo'lgan bo'lsa, biz 23 yil 9,5 trilyon sum berdik. Undaqa pullar hech qachon berilmagan. O'tgan davrda avtomobil yo'llari qo'mitasi tarkibida korxonalarga 2000 dan ziyod yangi maxsus texnikalar xarid qildi. Men nima uchun bu gaplarni aytayapman? Oldin zaminni yaratish bo'yicha hamma chora-tadbirlar qildik. Albatta, hozir ham muammolar bor, lekin bu muammolar bevosita mana shu sizlarga bog'liq. Yangi rahbar Tursunov bugun hisobot berish kerak va viloyat hokimlari o'zlari nazoratga olish kerak. Har bir aytilgan gaplar 65 ming kilometr yo'llar qurildi va ta'mirlandi. 11-16 yillarda bor yo'q 20 ming kilometr bo'lgan. O'tgan yildan mening yo'lim loyihasi ishga tushdi va ilk bor aholi takliflari asosida ichki yo'llar qurish va ta'mirlash tizimi joriy qilindi. Shu yilning o'zida 470 ta mahallada ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash ishlariga 410 milliard so'm yo'naltirildi. Natijada 3 million 600 ming aholini og'iri yengil bo'ldi deganimiz mahallalarga haqiqiy bayram kayfiyati kirib keldi. Odamlarimiz ravon ichki yo'llarni ko'rib, o'zlariga bo'lgan e'tibor madaniyatni tushunyapti. Umuman 3 mingga yaqin mahalla yo'llariga ilk bor asfalt yotqizildi. Yana 2 mingta mahalladagi tuproq yo'llarga shag'al qoplama yotqizildi. Yo'llar yaxshilanishi hisobiga mahallalarda minglab yangi tadbirkorlar ish boshladi. Ko'plab korxonalar ishga tushdi. 10 minglab yangi ish o'rinlari yaratildi. Sifatli yo'l bu odamlarimizning yana bir marta aytaman kayfiyati va iqtisodiyotimiz arteriyasi hisoblanadi. Shu bois yo'l qurilishiga yangicha yondashuvlarni joriy qilish uchun tizim rahbariyatini biz yangiladik. Ramatov avtoyo'lini yangi rahbari Jamshid Tursunov pastga tushib hokimlar bilan ishlab yo'l qurilishida sifatni oshirish, raqamlashtirish va xususiy sektorni keng jalb qilish bo'yicha topshiriqlarni olgan va bugun Ramatov va Mahkamov Tursunov viloyat hokimlari bilan birga joylardagi ishlarini qanday qilgani va dastlabki natijalar bo'yicha hisobot berishga tayyor bo'lsin. Yo'l sohasi bo'yicha tizimli muammolarni o'rganish uchun barcha hududlarga ishchi guruhlar yuborgan edim. Ular hokimlar bilan ishlab 30 dan ziyod takliflarini ishlab chiqdi. Har bir masalaning ichiga kirib shug'ullansa, albatta uni yechimi bor. Joylarda mas'ul odamlar, viloyat hokimlari hisob-kitobni joyiga qo'yib, bitum qayerdan keladi, loyihani kim qilayapti, nimaga bu yo'l sifatsiz bo'layapti degan savolga javob topsa, natija beradi. Natija nima bo'ladi va yil yakuni bo'yicha odamlarga qanday qilib hisobot beramiz, nimalarga e'tibor beramiz, soha mas'ullari hisobotlarini aniq eshitaman. Yig'ilishda yo'llarni loyihalash me'yorlarini takomillashtirish zarurligiga e'tibor qaratildi. Kichik, o'rta va katta yo'llar uchun ham, shuningdek, vohadagi yo'llar bilan vodiydagi yo'llar uchun ham bir xil shablon loyihalar ishlab chiqilmoqda. Loyihalarda yo'l bo'yi infratuzilmasini nazarda tutilgan holda xalqaro yo'llarda savdo va servis obyektlarini tartibli joylashtirishga e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari yo'l qurilishida resurs usulidan hajm usuliga o'tish, FIDIK standartlarini joriy etish takliflarini qo'llab-quvvatladi. Misol uchun, loyihaning texnik topshirig'i
topshirig'i hozirda resurs usuliga asoslangan. Bunda 1 kilometr yo'l qurish uchun qancha ishchi kerak, qancha yoqilg'i, nechta texnika ishlatiladi, texnikaning turi qanaqa bo'lishi kerak degan yuzlab shartlar kiritilgan. Oqibatda texnik nazoratchilar asosiy vaqtini yo'lning sifatini tekshirishga emas, pudratchining hujjatlarini o'rganishga sarflaydi. Natija hammaga ma'lum. Aslida davlat yo'lning o'ziga talabni belgilab, uni sifatli qabul qilishi kerak. Marhamat, pudratchi yo'lni qanday texnika bilan qurishni o'zi hal qilsin. Hajm usulining mazmuni ham shu, dedi prezident. Shu bois davlatimiz rahbari galdagi vazifalar bo'yicha mutasaddilarga eng muhim topshiriqlarni berdi. 2023 yil yakunigacha nima qilishimiz kerak? Birinchi Ramatov, Mahkamov, Tursunov viloyat hokimlari bilan birga bir hafta muddatda avtomobil yo'llari sohasini rivojlantirish bo'yicha qaror loyihasini tayyorlaydi. Bunda yo'l va ko'priklarni qurish va ta'mirlash uchun 3 yillik Tumanbay dasturini qilish kerak. Korxonalarni moliyaviy sog'lomlashtirish to'lanadigan dividendlarni o'z ixtiyorida qoldirish va ularni faqat moddiy texnika bazasini yaxshilashga yo'naltirishni, yo'llarni saqlash ishlarini bir qismini xususiy sektorga o'tkazishni nazarda tutsin. Bu orqali tadbirkorlarga yiliga kamida 2 trillion so'mlik bozor ochiladi. Viloyat hokimlari 2 hafta muddatda ushbu ishlarning qaysi tadbirkorlar qiladi, moliyalashtirish qanday bo'ladi degan savollar bo'yicha aniq hisob-kitoblarni Ramatovga beradi. Bundan buyon ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash uchun byudjet mablag'i to'liq mening yo'lim dasturi orqali ajratiladi. Endi qayerda ichki yo'l qurish, qayerdagi yo'llarni ta'mirlashni odamlarimizning o'zi hal qilish kerak. Joriy yilda ichki yo'llarga 640 milliard so'm nazorat tutilgan bo'lib, undan 50% mening yo'lim dasturi orqali, qolgan yarmi mahalliy kengashlar qarori bilan ajratiladi. Shunday qilsak, loyihani tanlab olish va sifatini ta'minlashda ochiqlik bo'ladi, to'liq jamoatchilik nazorat albatta o'rnatadi. Qo'chqorov ichki yo'llar qurish va ta'mirlash uchun 2024 yilda mening yo'lim dasturi doirasida kamida 800 milliard so'm ajratsin. Takror aytaman, ichki yo'llar ta'mirlashga byudjetdan mablag' faqat va faqat mening yo'lim dasturi orqali beriladi. Boshqa loyihalarga marhamat, hokimlar o'zlari mablag' topib o'zlari hisob-kitob qilish kerak. Keyingi masala, kuni kecha xususiy sheriklik loyihalarini ishlab chiqish uchun alohida jamg'arma tashkil qilish bo'yicha qarorni imzoladim. Jamg'armaga 20 million dollar ajratildi. Tursunov uchun ham, hokimlar uchun ham bu katta imkoniyat. Shu bois iqtisodiyot va moliya vaziri o'rinbosari Xajjayev Bobur boshchiligida ishchi guruh tuziladi va unga xorijiy ekspertlar ham olmasak bo'lmaydi Qo'chqorov. Abdullayev, Saidov, Tursunov viloyat hokimlari bilan bir oy ichida barcha svetofor va harakatni cheklovchi yo'l belgilarini o'rganib, avariya bilan bog'liq holatlarni kamaytirish bo'yicha taklif ishlab chiqsin qarorda. Xorijiy ekspertlarni jalb qilib, tirbandlik va avariya ko'p uchraydigan yo'llarda svetoforsiz estakadalarni qurish bo'yicha 3 yillik dastur ishlab chiqib, qarorga kirgizsin. Yig'ilishda hokimlar va avtomobil yo'llari qo'mitasining yo'llar uchun javobgarlik sohasini aniq chegaralash zarurligi qayd etildi. Yo'llarni monitoring qilishning avtomatlashgan tizimi yo'qligi sababli qaysi yo'ldan qanday hajmda yuk o'tayotgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Xalqaro tajribada yuk transportlari vaznini o'lchaydigan nazorat tarozilarini o'rnatish amaliyotidan keng foydalaniladi. Shundan kelib chiqib, bunday tarozilarni mamlakatimizda ham xususiy sheriklik asosida o'rnatish taklif qilinmoqda. Davlatimiz rahbari tarozilardan foyda olish uchun emas, aksincha yo'llar sifatini ta'mirlash hamda yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida foydalanish lozimligini ta'kidladi. Hisob-kitoblarga ko'ra, yo'llarni normal holda ushlab turish uchun yiliga kamida 15 trillion so'm mablag' kerak bo'ladi. Bir narsani tushunib olish zarur. Hatto eng rivojlangan mamlakatlarda ham yo'llarni qurish yoki ta'mirlash to'liq davlat hisobidan amalga oshirilmaydi. Shuning uchun biz ham bu ishlarga xususiy sheriklarni faol jalb qilishimiz shart, dedi prezident. Misol uchun, Yevropa ittifoqida yo'l xo'jaligi sohasida xususiy sheriklik asosida so'nggi 10 yilda 120 milliard dollarlik loyihalar amalga oshirilgan. Bizda esa bu boradagi ishlar sustligi ko'rsatib o'tildi. Yo'l sohasidagi xususiy sheriklik loyihalarida investorlarga qo'yiladigan shartlar va davlatning majburiyatlarini aniq belgilash zarurligi qayd etildi. Shaharlarda yo'llarni saqlash, qishki qarov va ko'kalamzorlashtirish vazifalari obodonlashtirish idoralari zimmasida. Bu vazifalarni o'z vaqtida amalga oshirish uchun shahar obodonlashtirish boshqarmalarini maxsus texnikalar bilan jihozlash lozimligi ta'kidlandi. Yo'l bo'yi daraxt ekish ishlarini hududlarning tabiiy iqlim sharoitlarini hisobga olib tashkil etish, ekilgan daraxtlarni sifatli parvarish qilish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Yo'l sohasida kadrlar salohiyati
salohiyatini mustahkamlash, zamonaviy texnikalarni boshqara oladigan mutaxassislarni tayyorlash muhimligi ta'kidlandi. Bugungi kunga qadar huquqbuzarliklarni qayd etuvchi jami 2,5 mingdan ziyod kamera va radarlar o'rnatildi. Aholi joylarida harakatlanish 60 km soatga tushirildi. Buning hisobiga kamera o'rnatilgan hududlarda avariyalar 30%ga kamaygan. Bu ishlarni davom ettirish, aqlli chorraha va aqlli svetofor boshqaruv tizimlarini kengroq joriy qilish zarurligi aytildi. Ko'tarilgan muammoli masalalarni bartaraf etish bo'yicha mutasaddilarga qator topshiriqlar berildi. Yig'ilish davomida soha mutasaddilari va hududlar rahbarlarining axboroti tinglandi. Video selektor yig'ilishida yo'l xo'jaligini rivojlantirishdagi keyingi bosqichlarga urg'u berildi. Jumladan, yo'l qurilishi va ta'mirlash ishlarida sifatni ta'minlash hamda yo'l xo'jaligi sohasini raqamlashtirish bo'yicha bir qator topshiriqlar oldik. Agar raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2015-yilga davr bir yil davomida ko'pi bilan 1000 km atrofida ichki yo'llar ta'mirlangan. 2017-yildan boshlab esa har yili ichki yo'llarimizga alohida maqsadli mablag'lar ajratilib, bir yilda 15 ming kilometrgacha yo'llarni ta'mirlashga erishildi. Agar 16-yilda mahallalardagi yo'llarimizning 70%dan ortig'i tuproq qoplamali yo'l bo'lgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu tuproq yo'llar jami yo'l tarmog'ining 15%ini tashkil etmoqda. Buni mahallalar kesimida tahlil qilib chiqqanimizda tuproq yo'llar mavjud mahallalar 3000ga yaqin mahallani tashkil etyapti. Birinchi navbatdagi demak vazifamiz aholining roziligini ta'minlash uchun eng avvalo tuproq yo'llar mavjud mahallalarni keyingi 2 yil davomida to'liq qattiq qoplamali yo'llarga o'tkazishimiz lozim bo'ladi. Bundan tashqari sohani raqamlashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Joylardagi korxonalar tomonidan yo'llarni demak kunlik nazorat qilish, shikastlangan yo'llarni zudlikda ta'mirlash ishlari bo'yicha prezidentimiz aniq maqsadli topshiriqlarni berib o'tdilar. Bugungi kunda sohaga 9,5 trillion mablag' ajratilayotgan bo'lsa, bu degani bir yilda 15 ming kilometr atrofida yo'llar ta'mirlanadi. Endi galdagi vazifamiz ushbu ta'mirlanayotgan yo'llardan to'g'ri foydalanish, yo'ldan foydalanish madaniyatini shakllantirishimiz kerak. Yo'lning yuk ko'tarish qobiliyati, uni o'tkazuvchanlik qobiliyatidan kelib chiqib, mana shu og'ir vaznli transport vositalarining harakatini tartibga solish vazifasi belgilab berildi. Shuningdek, kelgusi 3 yil davomida har bir hududda hududning tarmog'i holatidan kelib chiqib, dastur shakllantirish, bunda ichki yo'llar alohida, umumiy foydalanuvdagi yo'llar alohida hamda ko'prik inshootlarini ta'mirlash bo'yicha alohida manzilli dasturlar tasdiqlanishi belgilab berildi. Mazkur topshiriqlarni bajarishda sohada yetarli shart-sharoitlar yaratilgan. Buning uchun sohada ishlab kelayotgan mutaxassislarning malakasini oshirish, ularni qayta tayyorlash bo'yicha barcha imkoniyatlarimiz bor va men ishonch bilan shuni ayta olamanki, barcha mas'ullar, hokimliklar bilan birgalikda mana shu topshiriqlarni ijrosini aytilgan muddatda bajaramiz. 2017-yilda viloyatimiz bo'yicha bor yo'g'i 187 km yo'llar qilingan bo'lsa, bu yil 2023-yilning o'zida 1140 km yo'llar qaytadan qurildi va ta'mirlandi. Bundan ham qolaversa, mana yo'l korxonalarini moddiy texnik bazasini yangilash bo'yicha mana oxirgi 5 yilning ichida 144 ta yangi texnikalar ajratib berildi. Endi bugungi selektor yig'ilishida biz viloyat hokimlarini oldigan bir qator vazifalarni hurmatli prezidentimiz belgilab berdilar. Dolzarb masalalardan biri oldimizda turgan bir yashil bel bog'la masalasi. Mana katta avtomobil yo'llari atroflarida mana 15 qator ko'chatlarni ekish masalasi ham biz oldimizda qo'yildi. Bu bo'yicha biz hozirdan tayyorgarlikni boshlaganmiz. Ayniqsa bizning Xorazm viloyatimiz ekologik jihatdan og'ir hudud hisoblanganligini inobatga olib, biz boshqa viloyatlarga qaraganda ko'proq ko'chat ekishimiz kerakligini to'liq tushunib yetganmiz va bu bo'yicha hozirdan o'zimizni tayyorgarliklarimizni boshladik. Mana bundan tashqari yana svetoforlarni qo'yish, harakatni cheklovchi yo'l belgilarini qo'yishdan bir qator tartibsizliklar borligini ta'kidlab o'tdilar. Qolaversa, bularni ham endi bundan keyin tartibga solib, shu aholimiz uchun zarur bo'lgan joylarga svetofor o'rnatish, zarur bo'lgan joylarda yo'l belgilari o'rnatish bo'yicha ham aniq rejalar asosida ishlarimizni olib boramiz. 3 yillik Tumanbay yo'l dasturini ishlab chiqish bo'yicha biz topshiriqlarni oldik. Bu bo'yicha tez kunlarda ishlab chiqib, qaror loyihasiga o'zimizni takliflarimizni beramiz. Namangan viloyatida joriy yil davomida 1277 km yo'llarni ta'minlash uchun 683 milliard so'm mablag' ajratildi. Bu ko'rsatkichni o'tgan mana shu yillar bilan solishtiradigan bo'lsak, misol uchun 2017-yilda hatiga 141 km yo'l ta'mirlangan. Bu
mana şu 9 baravardan yukarı o'sish sur'atini ko'rsatmoqda. Namangan shahrida yo'llarni tirbandligini oldini olish maqsadida 2,5 km yo'l va 2 ta ko'prik bir tomonlama harakatlanish tizimiga o'tkazildi. Shuningdek, bugungi kunda ichki yo'llarimizda yoritish tizimlari to'liq quyosh panellari asosida yoritish tizimiga o'tkazilmoqda. Viloyat avtoyo'l xo'jaligi tasarrufidagi yo'l ko'kalam boshqarmasini mahalliy hokimiyatga o'tkazib, ularni mana shu moliyalashtirish, umuman moddiy texnika bazasini kuchaytirish yuzasidan topshiriqlar berildi. Albatta, buning natijasida magistral yo'llar bo'ylarida mana shu yashil maydonlarni tashkil qilish, umuman umummilliy aksiya doirasida yo'llarimiz atroflarini keng ko'lamda ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshiriladi. Umuman olganda, hurmatli prezidentimiz tomonlaridan mana shu aholi kayfiyatiga bevosita ta'sir qiladigan ichki umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llarimizni ta'mirlashdan tortib, ularni mana shu tasarruf etishgacha bo'lgan barcha tizimni yangicha tarzda amalga oshirish yuzasidan tegishli topshiriqlar berildi va ularni bajarish choralari ko'riladi. 3-4 yil narag'ida yo'llarimiz juda chatoq edi. Mana hozir ko'ryapsizlar, 100% asfalt qilib berishdi. Men o'shanga rahmat aytaman. Juda men roziman. Mana maydalarimizda narag' yurardi, endi biz qachon bo'lar ekan, bo'larmikin, bo'lmasmikin deb bo'lardi. Mana shu ishlar bo'ldi-da. Mana hozir shu Baqayota mahallasi 100% asfalt bo'ldi. Xalqqa shunchalik qilib bergandan keyin xalq ham xursand. Bugun Kattaqo'rg'on tumanining Dizmonsoy mahallasining ahli juda xursand, boshi osmonda. Chunki ularni ham qog'ri yengil bo'lib, ravon, yengil, tekis mana shu orasida ko'chalarini ko'rishni juda ko'p yillab orzu qilardik. Mahallamiz tumandan 40 kilometrdan ortiq uzoqlikda masofada joylashgan bo'lsa, qishlog'imizning 4 kilometr qismi bundan 30 yil oldin asfalt qilingan edi. Oydim chuqur g'alburday teshilib yotgan o'sha qismidan tashqari yuqori qismidan yana 4,5 km qismi juda sifatli, kishini ko'zini quvnatadigan, yurganda ko'ngilni yashnatadigan ajoyib asfalt yo'lkalar bilan tuzatildi. Biz bundan juda xursandmiz. Bundan bir 10 yil oldin kelganlaringda hozir hamma nimalar ustiga boshlaring chang bo'lib, changda qolgan bo'lardilar. Mana hozir yo'llarimiz asfalt bo'lib mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, tekis, ravon. Yaxshi, bundan hammamiz xursand. Bolalar xursand, maktab o'quvchilari xursand, maktabga ketayotganlar, ota-onalar xursand. Buning uchun avvalambor prezidentimizga bir katta rahmat aytishimiz kerak. Bu selektor yig'ilishida aynan ichki ishlar tizimiga yurtimizdagi mavjud yo'llarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish va tirbandlikni bartaraf etish borasida bir qator topshiriqlar berildi. Bu topshiriqlarga asosan Ichki ishlar vazirligi, Transport vazirligi va shu jumladan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi va Transport akademiyasi mutaxassislari tarkibidan ish guruhi tuziladi va barcha berilgan topshiriqlari ilmiy asoslangan holatda takliflar ishlab chiqilib, bartaraf etish choralari ko'riladi. Bugun yurtimizda 9000 kilometrdan ortiq yo'llar mavjud bo'lib, unda hurmatli prezidentimiz tomonidan berilgan e'tirozlar shundan kelib chiqadiki, aynan mana shu yo'llardagi yo'l infratuzilmasining talab darajasi emasligi oqibatida umumiy yo'l transport hodisalarining 48% aynan mana shu yo'llarimizdagi yo'l infratuzilmasining talab darajasi emasligidan sodir bo'lmoqda. Va buni oldini olish borasida avtoyo'llar qo'mitasi, tegishli mutaxassislar va kerak bo'lsa xorijdan yutuq mutaxassislar jalb qilgan holda biz bir oy ichida aniq chora-tadbirlari belgilab bartaraf qilish tizimini yo'lga qo'yamiz. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan yo'llardagi tirbandlik bo'yicha qattiq e'tirozlar bildirilib, uni bartaraf etish chora-tadbirlarini belgilash bo'yicha topshiriq berdilar. Aynan bu tirbandlik holatlarini bartaraf etish maqsadida biz barcha viloyatlar markazlarini birinchi o'rinda smart, ya'ni aqlli svetoforlar bilan jihozlash orqali bartaraf qilish chora-tadbirlarini belgilaymiz va shu bilan bir qatorda prezidentimiz topshiriqlariga asosan avtoyo'l qo'mitasi bilan birgalikda aynan eng tirband chorrahalarni estakadalar, ya'ni ko'priklar qurish orqali
bartaraf qilish chora tadbirlarini ko'ramiz. Mazkur yig'ilishda avtomobil yo'llari bu davlatimizning arteriyasi ekanligini, mazkur yo'llarda fuqarolarimiz harakatlanishini hamda yo'llardagi holat xalqimizning kayfiyatiga ta'sir o'tkazayotganligi hamda investitsiyaviy jozibadorlikka katta ta'sir o'tkazayotganligini alohida ta'kidlab o'tib, yo'l infratuzilmasini boshqarish, uni loyihalashtirish hamda eksploatatsiya hamda saqlash tizimiga masalasiga bag'ishlangan prezidentimiz qarori loyihasi ishlab chiqilayotganligini, mazkur qaror doirasida hozirgi paytda yig'ilib qolgan barcha masalalarni yechimini topish to'g'risida tegishli topshiriqlar berildi. Bundan tashqari, bir oy muddatda O'zbekiston Respublikasining hududida mavjud yo'l belgilari, yo'l ko'rsatkichlar, svetoforlar to'liq taftishdan o'tkazib, ularning yaroqligini tekshirib, hamda zarurati bo'yicha takliflar ishlab chiqib, hisobotlarni taqdim qilib, ularni almashtirish choralarini ko'rish, hamda tirband bo'lgan chorahalarimiz, hamda mazkur chorahalarda harakatni to'g'ri tashkil etish maqsadida svetofor qurilmalari o'rniga istakada barpo etish topshirig'i berildi. Ya'ni Toshkent shahar, viloyatlar hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining mutasaddi rahbarlari bilan birgalikda tegishli muddatda mazkur chorahalarimizni o'rganib chiqib, yo'l qurilmalari hamda inshootlarni barpo etish to'g'risida topshiriq berildi. Bugungi yig'ilish juda tanqidiy tusda o'tkazildi. Transport vazirligi, Transport vazirligi huzuridagi avtomobil yo'llar qo'mitasi hamda ichki ishlar vazirligi tizimiga mazkur sohaga mas'ul ekanliklarini hamda tegishli chora-tadbirlarni belgilab, qaror loyihasini o'zlarining takliflarini kiritish to'g'risida topshiriq berdilar.